O'zbekistonga ilk marta 2 kunlik tashrif bilan kelgan UNESCO bosh direktori Odri Azule xonim bugun Butunjahon meros ro'yxatida bo'lgan Samarqandning diqqatga sazovor yodgorliklar bilan tanishdi. Eslatib o'tamiz, UNESCO Butunjahon meros ro'yxatida 157 mamlakatning 360 dan ortiq osori atiqalari qayd etilgan. O'zbekiston faxri bo'lgan bir necha shaharlar ham ana shu ro'yxatda bor. Ular orasida Samarqand o'zining noyob yodgorlik ansambllari, xususan qadim Afrosiyobning yuragida joylashgan eng qadim obidasi 11-asrlarga daxldor bo'lgan Shohizinda me'moriy durdonasi bilan ham ushbu milliy va umumjahon merosni boyitadi. Samarqandning ko'plab tarixiy osori atiqalari o'zining dastlabki qiyofasini saqlab qolgani bilan bebahodir. Amir Temur maqbarasi, Mirzo Ulug'bek rasadxonasi, Xo'ja Doniyor ziyoratgohi va Bibixonim masjidi ham shular jumlasidan. Afsonaviy qo'nimgoh bo'lgan Shohizindaning namoyishi sanoatiga Odri Azule xonim muxlis bo'ldi. Tig'iz reglamentga qaramasdan oliy martabali xonim majmuani diqqat bilan tomosha qildi. Axir ushbu me'moriy bezaklar laboratoriyasi UNESCO tomonidan umumbashariy meros sifatida ham e'tirof etilgan. Samarqand doimgidek ham ko'hna, ham zamonaviy jozibasi bilan mehmonlarni maftun etishni uddaladi. Mamlakatimizga ilk marta tashrif buyurgan UNESCO bosh direktori ertaga Buxoro-i Sharifda ham bo'ladi.